sevgilerga tayyorlab berilaveradi. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar. Telefon qilib, akajonlarim, bemor murojaatlarasi. Aka, mana gullarini materiali nima hozir? Hozir mana oldinga tushirsam bo'laramiz. Bu ichki zamo. Ya'ni bir tashqarida umuman ko'rinib turadi. Do'stlar, zamo deyapmi? Ashini aytmoqchi edim hozir. Farqi bor, ko'rayotgan bo'lsanglar, tashqari ko'rinadi. Ko'tartirib deb hisob qiladigan emas, polning ichida protsess ketadigan umuman ko'rinmaydi. Materiali ham aralashadi. Ya'ni mana tagi qismi, TV qismlari, mana lazer qismlari o'sha high-tech fasonni listlari. Mana o'rtasi, faqat o'rtasini o'zi shtampovka qilib tayyorlanadi. Vibrali listlarni kesib solib, abzatini mana shunga qilib tayyorlanadi. Hurmatli do'stlar, bemalol ishlansanglar bo'ladi. Bu hali 3D fasonga ham o'sha bunday bortib chiqqan ekan. Bosh telefoni ko'rinmayotgandir. Qo'shimcha qilib o'tsam, bitta list so'zida ham emas, profilga esa 650 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. Xo'p, farzaq turing nima dedingiz? Xo'p, aka gap yo'q. Xudo xolasa telefon qilsa chiroyli qilib skidkalar bilan qilib berasiz, aka. 09 hisoblanadi. Endi lekigi unga garantiya ham bo'lmaydi. Tavsiya ham qilmaysiz. Tavsiya ham qilib bo'lmaydi. Sababi endi baribir birdan pastda tunkaga kirib qoladi-da. Endi list deb bo'lmaydi bu narsani. Tushunarli. O'shani hisobiga qalinroq materiallar, o'sha zakaz qilayotgan odam bari qalinroqdan qildiradi. Bo'laveradi. Hurmatli do'stlar, bemalol. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mahmudjon kanali bugun xudo xolasa sizlar uchun Namanganga yana kelganmiz do'stlar, Muhdin akani ko'pchilik taniydi, nomerlarini biladi akalar. Ko'pchilik klientlarni xursand qilgan yangiliklar bor ekan, xudo xolasa yangilik hammasini ko'rsatamiz do'stlar, qo'ldan kelgancha. Roza tutayotgan akalarimizga o'rtoq kirib kelgan roza ayom bilan barchalar tabriklayman. Sabr tilayman akalar, xudo xolasa tutgan rozalar qabul bo'lsin. Xo'p, ko'p gapirmaymizda, Muhdin akam bilan birgalikda akalar darvozalarni udarini boshlaymiz. Muhdin aka, charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum, Mahmudjon. Assalomu alaykum. Xushmisiz aka, bo'lyapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Rozalar bilan qiynalmasdan. Rahmat. Nima gaplar aka? Ishli omonlik. Kutyapsizmi rozalar charchamasdan? Ha, sizga xudoga shukr. Xo'p, obunachilarga bir yangiliklar bo'lsa, yangilardan ko'rsatinglar aka. Xudo xolasa, mana e-mailni mana shu yangilik uchun chaqirganmiz. Xudo xolasa bir obunachilar uchun ham, klientlarimiz uchun ham mana shu. Bu umuman boshqacha fason ekan aka. Yangilik, xudo xolasa, shu o'tgan safar ozgina kraska jarayonida uspet qilinmaganda, qator bir ko'rsatib olsalar, bir elementlar bilan bir batafsil tushuntirib o'taveramiz. Gap so'z yo'q. Do'stlar, ko'rib turgan bo'lsanglar, umuman shu paytgacha syomka qilgan bo'lsam, darvozachida bu birinchi marta ko'rib turishim, yangilik ekan haqiqatdan. Hozir batafsil eng oxirgi yangilik high-tech fasonlarimiz. Aha, high-tech fasonlar. Shu 2 qavatli listi 18 dan bo'lgan. Shu elementlari ham juda ko'p, o'zi bir batafsil tushuntirib o'tamiz. Xo'p, qani akam, listi materiallari o'zi ham 4 tomon shu yerlar shakliga? Karotka holatda, tomli shu 4 tomon, eng tepa tag qismi, ikkita yon qismi o'sha 12li rossiyskiy shvellerdan tayyorlanadi. Aha. Eng asosiy o'sha listlari 2 qavatdan bo'ladi. I utepnitelni, mana o'zingiz urib ko'rsangiz ham nima deydi, tanka ham buzolmaydi deydigan o'sha darvozalarimizdan. Shu mana yaqinroqdan ko'rsatiladigan bo'lsa, mana tomni mana shu gibka holatda, truba elementlar bor, kvadrat elementlar bor i prut. Ya'ni bu quyma metalli fondli. Xo'p. I karnis holatda mana shu bir qarichli joytini o'ziga bir 10 xil element ishlatiladi. Sababi mana mana shu ko'rinishda chiqarish uchun high-tech fasonda fond o'sha temirdan ishlab chiqariladi. Ikkita yonida mana addenni o'ziga yarashib turadigan o'sha katta ruchka samodelka qilib o'rnatganmiz. Endi bu zavodsko demaymiz, faqat o'zimizni bu ixtiro desa ham bo'ladi. Bizda bunga zavodsko ruchka o'rnatilmaydi ekan. Zavodsko ruchka o'rnatilmaydi. Faqat mana shunaqa ushlab tortadigan ip bo'yiga ham tushirib bersa bo'laveradi bu narsani. Kimga qanaqa shu zakazga qara. Asosan o'sha bitta ichki zamo qo'yib qo'yiladi, o'sha original zamo. Bitta kaliti bilan ochib kirib chiqilaveradi. Aka, aytgan rangi bor. Xudo xolasa aytilgan rangini tayyorlab beraveramiz. Buni kraskasi qanaqa? Kraskasi devo kraska. Devo kraska. Kelishuv asosida har xil ranglarga tayyorlab berilaveradi. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar. Telefon qilib, akajonlarim, bemalol murojaatlarasiz. Aka, mana gullarini materiali nima hozir? Hozir mana oldingi chugun listlarimiz, chugun gullarimiz to'kilib ketyapti. O'shaning uchun hozir mana bu narsalar juda o'zi pishiq material hisoblanadi. Xudo xolasi garantiyasini beriladi. Javob va xizmatiga. Ha, chugun gullardan emas. Tushunarli. Puluchi. 1 kvadrat metrini 1 million 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 kvadrat metrini do'stlar, 1 million 400 ming so'mdan
Maçlar oza bitadi. O'zbekiston bo'ylab dostavkasi ichida. Olib o'rnat berishlar bilan hamma narsasi ichida 1 million 400 ming so'mdan kvadrat metri. Bo'laveradi. Murojaat qilamiz hurmatli vatandoshlar. Uni qarama-qarshi ro'parasi do'stlar mana bunaqangi yana bitta darvoza turibdi. Bu ham boshqacha fasonda ekan aka. Mana xudo xol mashi ham bir high-tech fasonli bir salitnisi. Aha. Mana shu skromni salitni ish kerak degan klientlarimizga ham tavsiya qilamiz. Buni ham o'sha materiallari 2 qavat 1.8 listdan tayyorlanadi. Aha. Korobka holatda shvellar, 2 ta yon taglari shu 12 li rossiyskiy shvellar hisoblanadi. Shvellarlarni ham bitta ko'rsatib qo'ying aka, ular ulanganmi, ular yo'qmi, boshqa. Ha, hurmatli do'stlar, bemalol ko'rib olishinglar mumkin. Mana mana shu kofka gullari, mana shvellar qismlari qalinligini ham mana bir qator ko'rsatib o'tkazilsa ham, shu rossiyskiy shvellardan tayyorlanadi. Narx qancha aka buni? 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. Sababi 1 million 200 ming so'mga qanaqa deydigan bo'lsa, ozmos orqa tomondagi obshipka listini yuqoriroq qilib tayyorlansa, arzonroq bo'ladi. Xo'p. Ozgina pulga qaramasa klientlarimiz o'sha original versiyasini xohlashadigan bo'lsa, o'sha 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, murojaat qilib, aloqaga chiqib ketaverasizlar. Ranglari bor. Har doimgidek do'stlar, mana kaliflarini ko'pchilik so'raydi. Turetskiy maka bu kalitim? Turetskiy o'sha Zuber zamoyimiz, o'sha garantiyasi bilan mana sertifikatlargacha ham yozib qo'yiladi firmada. Bo'laveradi. Aka, agar hozir xuddi shu razmer uyimga tushadi, kelib o'rnatib ketilarsa, sraz olib borib o'rnatiladi. Sraz shu bugun upakovkasini qilib, ertaga yo manziliga jo'natib, agar yaqinroq bo'lsa, ertaga yo shuni o'rnatib beriladi. Bo'laveradi. Eng ko'pchilik yana savol tug'ilyapti aka, xuddi shu fason deyapti, lekin mayli menga arzonroq tushsin, materiali yuqoriroq bo'lsa ham mayli deganlarga qilib beraveramizmi? Ko'pchilikda savol tug'iladi, imini shu fasonu, lekin materiali yuqoriroq degan klientlarimizga ko'proq mana bu darvozalarni tavsiya qilyapmiz. Sababi bir-biriga juda yaqin fasonlardan. Aha. Stampovka darvozalarimiz u, lekin material tomonlama ancha mana qovurg'alari bor hisobiga ancha baquvvat chiqadi. Mana do'stlar, shaxsan o'zim kelib sizlarga tekshirib beryapman. Hozir bu bir qavatli holatda. Aha. Zakaz asosida 2 qavat ham pul tayyorlab beryapmiz. Zakaz asosida do'stlar 2 qavat ham mana ko'rinishini ham bir qator ko'rsatib o'tib ketsinlar. Mana однотомный rangda bo'lgan mokri asfalt. Material tomonlama buni ham o'sha kelishgan holatda ikkita yonini tagini shvellar zamo, mana zuber zamo o'sha garantiyali. Kraskalar devo kraska. Profillar o'sha 6li profil, listlarning qalinligi bitta farqi bu ruchnoy mana high-tech fasonlarimizdan farqi. 1.8 list bo'lmaydi, 1.3 sentga list bo'ladi. Tushunarli. Ha, agar 2 qavat qilinadigan bo'lsa, 2 ta 1.3 bo'ladi, o'sha u 2 li listdan ham o'shib ketadigan bo'ladi. Ha, o'tib netili bo'ladi. Tushunarli. Shu garantiya asosida. Pulchi aka buni. Bir qavatligini 600 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 600 ming so'm do'stlar. Har xil holatda kelib chiqadi bu ham. 550 ming so'mdan boshlab 800 ming so'mgacha tayyorlab berish imkoniyati bor. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, bemalol murojaat qilasizlar. Hozir yangi yillarimiz yana bor. Yidoqlashmanglar, klassni bosinglar. Ana do'stlar, kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi. Ko'rsatganlarimiz do'stlar sizlarga yo'q, menga boshqachasi kerak desanglar, sizlarga yoqadigani mana do'stlar, sharqonoy uslubda. Ba'zi ko'rayotgan bo'lsa, manaqa gullari ham bor. Bug'dir aka, nima deymiz endi aka, bu narsalarga endi men gapirgandan siz gapirsangiz, akalarimiz ishonadi. Mana shu qator ko'rsatib olsalar, bunga ham bir to'xtalib o'tamiz. Aha. O'sha bu sizga aytgan kishi kitayskiy listda tayyorlangan o'sha pechat darvozalarimiz. Hop. Qalinligini mana urib ko'rsangiz ham, stenkasi o'sha 1.2, 1.3 chiqadigan listlarimizdan. Aha. O'sha sharqona deganingiz rost. Sababi o'sha bezali darvozalarimiz har xil ranglari bor. Hop. Sababi mana yaqinroqdan ko'rsatsalar ham, fonni mana listani o'ziga tochka qilib pechat urib chiqiladi. Ya'ni bu O'zbekistonda tayyorlanmaydi bu listsa. Aha. O'sha zavodskiy Xitoylisda tayyorlanadigan. O'sha menga faqat o'sha zavodskiy ishlardan kerak degan klientlarimizga shunaqa ishlarimizni ham tavsiya qilamiz. Aka, ranglari bor. Ranglari bor. Balotiy rangi mana hozir shokolad rangi turibdi. Balotiy, maloshli rangi bor, mokri asfalt rangi bor. Har xil rang. Sol mana vitrinaga sig'magani uchun bitta rangini olib chiqqanmiz, xolos. Gap so'z yo'q. Puli qancha buni? Kvadrat metri 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Rasvetkalari bor. Aytganinglardek, o'sha kraskasi o borib o'rnatib berish ham yo'q. Dagovor ichida bo'ladi. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab bemalol murojaat qilishlar mumkin akajonlarim. Xo'p, yonida do'stlar mana bunaqangi boshqacha svetidan boshqa ko'rinishi o'rtoqlar. Bu ham o'sha sharqona o'xshab ketadigan ekan. Aka,
Mana başı 2-10 tumbası bor. Şu hakiki hazır kunda zamanevi darvoza hisoblanadi. Ko'pchilik mana shu tumbasi bo'lmasa bu darvoza misol bunaqa vid bermaydi. Sababi mana shu ikkita yondagi tumbasi bilan bu darvoza shu chiroyli hisoblanadi. To'g'ri. O'zbekistonda listda o'sha qalinligi o'sha 1-2 1-3 stenkada chiqib keladi. 1-2 1-3 stenkada do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ana tepa tomonlariga ham agar chiroyli qilish ishlovlarni bergan mashina qilib. Buni ham aytib o'tganimiz, har xil ranglari bor. Ya'ni mana yonidagi misol shokolad rang, bu balotviy rang. Aha. Buni ham misol klient o'sha xohishiga qarab maloshni desa maloshni, mokri asfalt desa mokri asfalt qilib tayyorlab beraveramiz. Bo'laveradi. Puli qancha buni? Buni kvadrat metri 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, buni narxi 650 ming so'mdan metr kvadratda o'sha hamma yo'q ichidagilar. Xullas, kelaverasizlar. Xohlasa xuddi shu fasonda list qalinligi ham bor-a, yana ko'proq qalinligi. Eng qalini 1-3 hisoblanadi. Bundan qalin deydigan bo'lsa klientlarimiz faqat 2 qavatli qildirishlari mumkin. Eng yuqasi qancha hisoblanadi? Eng 0.9 hisoblanadi. Endi lekigi unga garantiya ham bo'lmaydi. Tavsiya ham qilmaysiz. Tavsiya ham qilib bo'lmaydi. Sababi endi baribir birdan pastda tunkaga kirib qoladi-da. Endi list deb bo'lmaydi bu narsani. Tushunarli. O'shani hisobiga qalinroq materialda zakaz qilayotgan odam bari qalinroqdan qildiradi. Bo'laveradi. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Yonida do'stlar, yana boshqachasi bor. Aytib o'tgandek, bizda boshqacha fasondagilardan ko'rsatayotgan stillari umuman boshqacha bo'lsa, mahallada bitta bo'lsin deganlarga do'stlar, ko'rayotgan bo'lsalar, o'ta go'zalidan bu ham akajonlar. O'sha stampovkani o'sha high-tech fasonlardan. Aha. Endi ilgi skromniy, saletniy, o'ziga yarashgan. So'ng ranglari ham mana ko'rib turganingizda neobichniy rang. Ya'ni shu qarishli rangni to'g'lab ketadi. Bo'laveradi. Xo'p, narxi buni? Narxi 570 ming so'mdan 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, mana zamovga ham e'tibor berib qo'yasizlar. 3 ta zamok i nimasi bilan 3 ta zapasnoy kalitlari bilan bemo. Shu zavodskoy Xitoy Milano zamokidan. Endi zakaz asosida bekorga aytmayapman 570 ming so'mdan deb. Hop. 650 ming so'mdagi original, ya'ni shvellerli, listlari qalin, zubir zamoklari bilan. Ichki orqa zamoklari ham center zamoklari bilan bo'ladi. Eng original versiyasi 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Xo'p. Xudo xolasa telefon qilsa chiroyli qilib skidkalar bilan qilib berasiz aka, ishga garantiya. O'zimizga misol ijtimoiy tarmoq, shu Telegramimiz bor, Imo, WhatsApp. O'zimizga promo aloqaga chiqishadigan bo'lsa, o'zimiz batafsil ma'lumotlarni berib, tushunmagan joylarni ham yaxshi tushuntirib o'taveramiz. Do'stlar, musofirda bo'lsanglar ham, qaranglar, ikkilanmanglar. Men o'zim Rossiyadaman, Koreyadaman, Germaniya, Amerikada bo'lsanglar ham, do'stlar, Amerikada bo'lsanglar ham qiziq yo'q. Telefon qilaveringlar, Telegramlari bor. Nechta nashtasiz mana ko'zim oldida zakaz qilib, uje o'zi uyoqda, lekin bu yerda konkret qilib akalarimiz o'rnatib borib, chuqurki qilib qilib berishadi aka. Bu yerdan ko'ngil to'q qilinglar. Agar do'stlar, bu bolalar alda boshqa bo'lganda, bu paytgacha akalar uje internetim ham chiqib ketgan bo'lar, men ham sizlarga reklama qilmasdim. O'zlar bilasizlar, ishonchli narsani xudo xolasa reklama qilaman do'stlar. Shuning uchun bemalol xijolat bo'lmasdan akalar telefon qilaverasizlar. Davom etamiz aka, mana orqada ham ikkita turibdi. Bunisidan boshlasak, Muhtin aka, bu ham akalar ko'rayotgan bo'lsa boshqacha, daже buni zamonlari ham akalar umuman boshqacha ko'rayotgan bo'lsalar, stillari, ko'rinishlari ham. Mana ko'rayotgan bo'lsalar. Muhtin aka, bu qanaqa endi aka? Bu ham mana shu 2023 yilgi fasonlarimizdan, ya'ni yangilik, o'sha high-tech fason. Ko'pchiligi shu fason ham manzur kelyapti. Sababi o'sha yangilik ko'p joyda o'rnamagan narsa baribir klientlarimizga ham ko'proq yoqadi. Sababi juda kam hali juda ko'p joyga o'rnatganimiz yo'q. Sababi buni ham 2 xil listlarimiz bor. Xuddi mana mana shu qismida gulsiz qismi ham bor. Aha. Splashni chizib ketamiz. Ha, o'sha biz o'zimizga misol Telegram yo WhatsAppdan tashlab bering shunaqa fasonlaringizdan deyishadigan bo'lsa, o'zimiz tashlab ko'rsatib tushuntirib o'taveramiz. Gap yo'q. Buni ham o'sha materialga keladigan bo'lsa, o'sha 1-3 qalinligida bo'ladi. Kelish asosida o'sha shvellerli yo profilli yog'ini misol klient bilan kelishgan holatda tayyorlab beraveramiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Puli? Puli shu 550 ming so'mdan 650 ming so'mgacha. To'lov usullari libo'y bo'laveradi, Rossiyadan turib pul tashlasa ham bo'laveradi. Ha, pul o'tkazma, pul tashlash, klik orqali, pasportimizga ham. Sol uylardan beraversa ham, bir o'lchadigan bo'lsa, har qanaqa to'lov uslubi bizda bor. Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, telefon qilaverasizlar, skidkalari bor. Yonida do'stlar, yana bitta umuman boshqacha aytib o'tgandi.
bir-biridan farqladi. Mana bunaqangi Versace gullari bilan aka ko'rayotgan bo'lsa, umuman modadan qolmayotgan mana shu gulchi. Gap yo'q. Shu Versace gul bizdan bu 30 yil oldin ham bo'lgan, hozir ham bor. Shuni aytayapman-ku, umuman eng hadavoy modadan qolmayotgan. Endi brend firma bo'lgani uchun bu narsa hali modadan chiqib ketmaydi. To'g'ri. Buni hozir aka rangi chokomi, qanaqa rang bu? Choko bilan qarishli. O'rtasi desa ham bo'ladi. Sababi biz bitta fason tanlaydigan bo'lsa, faqat o'sha o'zimiz bir ideya qilib tayyorlaymiz. Endi klientlarimiz misol mokriy asfalt deysa, mokriy asfalt. Har qanaqa rangi bor buni. Hop. Lekin o'zingiz usta tavsiya bering deydigan bo'lsa, fasonga qarab o'zimiz rang ham aytib o'tishimiz mumkin. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana hozir salitni darvozani stiliga salitni rang qilganmiz. Mana fasoniga ham rangi misol o'zingiz mana jivoy ko'rib turibsiz, juda yaxshi turibdi. Aka, mo'lar hammasi bosmami endi? Shpakulovka uni. Mana shpakulovka ishlamaydi. Mana shu narsasini ham aytib o'tdim. Mana ya'ni mano list bilan shu list, shu list. Bitta list asli. Ya'ni bu yerda chok tushib qolmagan. Fondni o'sha listni press uradi. Bizga tayyor chiqadi bu narsa. Chok bot tushib shpakulovkalar ishlatdi. Shpakulovka mana ish jarayonida ham misol zakaz qilgan klientlarimizga doimo biz tashlab turamiz. Video syomka qilib yo rasm qilib tashlaymiz. Chornoy holatda ko'rishadi, ishonishadi-da misol. Biz kraska sochmasdan yo gruntovka bermasdan olding. Obязательно chornoy holatini klientlarimizga tashlaymiz. Hurmatli do'stlar, bemalol ishlansanglar bo'ladi. Bu hali 3D fasonga ham o'xshab, bunday bort-bort chiqqan ekan. Bosh telefonni ko'rinmayotgandir. Qo'shimcha qilib aytaman, bitta list so'zida ham emas. Profilga ham, shvellarga ham, korobkaga ham hech qanaqa uloq tushirilmaydi. Tushunarli. Xudolasa garantiyali. Puli aka buni? Kvadrat metri endi bizda faqat shu kvadrat 550 ming so'mdan 650 ming so'mgacha tayyorlab yuritgan. 550 ming so'mdan 650 ming so'mgacha aka. Bitadi, o'sha hamma yo'g'ini sizlarga polni doklad qilib Telegramdan jo'natadi, to'lovlar sizlar aytgan uslubda. Yana bitta savol beray aka, bermasam bo'lmaydi. Masalan, ko'pchilik eski darvozasi bor, to'g'rimi? Barter almashtirib, borib o'lchab darvozani olib, o'rniga plus minusini gaplashib qilib beraverasizlar? Qilib beraveramiz. Sababi, endi baribir u darvozalarni ham sol olib kelamiz. Agar ko'ramiz, ma'qul keladigan bo'lsa olamiz. Ya'ni ular ham bizga berishga majbur emas, lekin ular ham bir yonverlardan yo bir bozorlardan so'rab surishtirib ko'rishadi. Bozordan misol el qotardan chiqmagan holatda biz ham o'zimizni narximizni aytamiz, shuncha berasizda. O'sha kelishuv asosida uni ham olib qolaveramiz. Ya'ni o'rtada qilib turib, keyin plus minusini u darvozadan yechib olaveramiz. Tushunarli. Agar murojaat qilaverasizlar, uzoqlashmanglar, xudo xolasa yana bor yangiliklar bosyar klasslar. Ko'ngli ochiq akalarimizga kelar. Sizlar ko'nglarga o'xshab, oppoq masa akar, maloshni svetda chiroyli, o'ziga yarasha. Buni ham baribir do'stlar, oralarda ishqiboz bo'ladi. Qo'ydirishim kerak ekan, trayertiningga pat svet ekan deganlarga, mana do'stlar. Ha, Mahmudjon aka, nima deysiz aka? Endi bu ishqibozlari Mahmudjon Samarqand, Buxoro, Osh vohi tomonda. Mana bo'lmasa. Haqiqiy trayertingga mos, hovliga mos o'tiradigan fasonlarimiz, ha. Endi rangini ham ko'rib turibsiz. Rangi ham bir neobichniy ranglarimiz. Aha, bleski ham bor ekan do'stlar, kelgan. Bleski bor. Yaroslavskiy, rossiyskiy lak, rossiyskiy kraska. Bu bekorga emas. Shu holatda mana misol 1 yildan o'tdi, holatini ko'rib turib, sal bleskisi ham o'zgarmaydi. To'g'ri. Shu vitrina uchun olib chiqqanmiz, ya'ni sotilmaydi bu narsa. Faqat o'sha vitrinaga klientlar ko'rish uchun, klientlar ko'rish uchun, zakaz berish uchun. Gap. Mana ikkita yonda tombasi, TVSdagi mana toj listlari bir alohida o'ringa mana bo'ladi. Gap yo'q, buni yana qanaqa rangini tavsiya qilasiz aka o'zingiz? Bundan tashqari mana shunga yarashadigan rang. Endi asosan 3 xil rangi bor. Aha. Maloshni rang, shikolad rang, mokriy asfalt rang. Hop. Ya'ni buni mana gullari, elementlar bor hisobiga ko'proq shu maloshni rang bilan shikolad rang yarashib turadi, hadavoyroq. Tushunarli. Listlari 1-3. Listlari 1-3, mana 2-ta yonda Xitoy tumbalari, tojlari bilan. Ya'ni razmerga qarab turib, kalatkasini chap tomonda, o'rtada addenni sol kvadratda ta'sir qilmaydi. Chap tomonga desa, klientlarimiz chap tomonga ham qilib tayyorlab beraveramiz. Tushunarli. Aka, puli? Kvadrat metri 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beraveramiz. 650 mingdan do'stlar 700 ming so'mgacha. Agar yana ham mukammalroq deydigan bo'lsa, 2 qavatligini tavsiya qilamiz. 2 qavatligini 850 ming so'mdan tayyorlab beraveramiz. Ya'ni 30 metr qilib turib, orqa tomoni tekkiz bo'ladi, silliq,
olut kurunuş kuduş holatta bo'ladi. Bo'laveradi. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar, akalarimizga telefon qilsanglar, chotki qilib bundan zo'r qilib ma'lumot berar ekan. Prosta vaqtingizlarda o'g'irlagimiz kelmayapti. Gapiramiz desanglar, ma'lumot juda ko'p. Telefon qilsanglar, sizlarga ko'proq fasonni ko'rsatib, ko'proq yangilik qilaylik deyapmiz ekan. Mana orqasidagi xuddi o'sha hozirgina aytib o'tganimdek o'rtoqlar, boshqacha fason, boshqacha ko'rinish ko'rayotgan bo'lsanglar, umuman rangi ham bo'lasha ekan. Akalar, oho, yon boshlariga ham naqshatlarni qo'yib turma akalar, o'mi? Shvedlarni dodasi ekan. Xo'p, aka, buni qanaqa endi? High-tech fasonlarimiz 2 qavatli ekan. Hozir bu 2 qavat. Rossiyskiy listdan bo'lgan, 1.8, 2 qavat. Aha. Orqasini ham ko'rsa bo'ladimi buni? Bemalol mana orqa tomonlari ham mana ko'rinadi. Mana do'stlar, ko'pchilik tashi yaltiroq, ichi qaltiroq deganlarga orqasiga splashnoy fason aytib o'tganman. Orqasidan ham hozirga aytib o'tgan urib ko'raman men. Ovoz chiqyaptimi, chiqmayaptimi ko'raverasiz. Ko'ryapsizlar, o'rtasiga tupletr qo'yilgan 2 qavat ekan. Mana orqa tomondan yasli ko'rinib turgan holati high-tech klub zamonlarimiz i center zamonlarimiz. Bu ichki zamon. Ya'ni bir tashqarida umuman ko'rinib turadigan. Do'stlar, zamonda ham, ashini aytmoqchi edim hozir, farqi bor ko'rayotgan bo'lsanglar, tashqarida ko'rinib ko'tartirib deb hisob qiladigan emas, polni ichida protsess ketadigan, umuman ko'rinmaydigan, xullas chiroyli, skromniy fason qilib o'rtasini to'tga qilib qo'ygan ekanlar. Xo'p, bunularni ham bitta ma'lumot berib qo'ygan ekan ko'pchilikka. Mana ko'pchilik mana shu narsani kichigidan qo'yib qo'yilmaydimi deb bizga ko'p so'rashadi. Mana o'zingiz ko'rib turganingizda, mana xuddi shu darvozaga mana 36li, 34li sharnir, ya'ni oshiq-moshiqlarni qo'yganmiz. Biroq xolasa garantiyasini beriladi bu narsa. Sababi rossiyskiy shvedlar, rossiyskiylar mana shvedlarlarda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, bitta ulangan joyi yo'q ekan. Telefon qilaverasizlar ekan. Ulangan narsa bizda ishlatilmaydi deyapti. Xo'p, tepalariga ham boshqacha beribdi, aka ishlovdi. Tepalari ham mana 2 xil versiyasi bor. Menga shunaqa high-tech usulda, ya'ni lazerli qilib beradi deydigan klientlarimizga mana xuddi shu holatda bo'ladi. Ya'ni bu qismini polni shu list qilib yopib ham olsak bo'laveradi. Bo'laveradi. Aka, narxi necha pul? 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beritganmiz, 2 qavatligini. Bir qavatligini ham tayyorlab beryapmiz, bir qavatligini 1 million so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Ya'ni o'z ko'rsatib o'tilgan orqa tomoni tekis bo'lmaydi. Mana shu o'rtadagi dila qismi, ya'ni ichiga cho'kkan bo'ladi. O'sha bir qavatli hisoblanadi. Bir qavatli bilan ikki qavatlining ko'rinishida farqi bo'lmaydi. Xuddi shu holat bir qavatligi. Hurmatli akalar, bemalol telefon qilsanglar, buni ranglarini tushuntiradi, fasonlarini menga boshqacha o'zgartirish kiritamiz sizlar. Xullas, sizlar nima desanglar, xuddi shunaqa qilib, chiroyli qilib uylarga olib borib o'rnatib beradi. Bemalol murojaat qilaverasizlar ekrandagi nomerlarga aka. Keyin bunisi bormi, Muhiddin aka? Mana shuni ko'rsatib o'taylikda, mana high-tech fasonlar menga sal qimmatli qilyapti. Dedim akalarga, mana gibrid fason. Hop. Ya'ni bu ruchnoy o'sha high-tech fasonni materiali ham aralashadi, shtampovka listlarini materiali ham aralashadi. Ya'ni mana tagi qismi, TV qismlari, mana lazer qismlari o'sha high-tech fasonni listlari. Mana o'rtasi, faqat o'rtasini o'zi shtampovka qilib tayyorlanadi. Vibrali listlarni kesib solib, abzatini mana shumka qilib tayyorlanadi. Bir qavatli bo'lgani bilan o'sha shumkasini bemalol chiqarib beradi. Shunday. Zakaz asosida 2 qavatli ham qilib tayyorlab beryapmiz. Ikkita yoni taglari, shvedlar zamonlari o'sha garantiyali zober zamonlarimizda mana. Mana aka, ko'rayotgan bo'lsanglar, Turetskiy zamonlar 5 yillik garantiyasi bor zamonlarda. Shunga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar do'stlar, ko'rinishi umuman boshqacha, yoqadigan, to'g'riroq, boshqa bachkana emas do'stlar. Murojaat qilib o'tiring. Bizga yarasha salatni mana shu aytib o'tganimizda ruchnoy ishimiz ham shu. Tagi qismlari ko'pchilik aytadi, chirib ketyapti deydi. O'sha chirimasligi uchun abzatini mana qalin listlardan o'zi ishlab. Aha. Polni qalin listlardan ishlatganmiz. Ya'ni umuman yupqa material ishlamaydi bu fasonlarimizga. Bo'laveradi. Narxini aytdingizmi buni? Narxini kelishtirib beramiz. 1 kvadrat metri 700 ming so'mda endi boshlanadi buni. Bir qavatligi. Ketaveradi u yog'i 900 ming so'm, 950 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. Aka, eng qimmati necha pul shu darvozalar? 1 kvadrat metri eng qimmati. Bu fasonnimi? Yo'q, umuman, obshiy qilib aytganda, sizlar endi hozirgi kunda
1 million 800 milyon, 1 million 700 milyonli fasolalar ham bor, lekin biz ko'proq tavsiya qiladiganlarimiz o'sha 1 million 300 milyon, 1 million 400 milyonli fasolalarimiz. Sababi 1 million 800 milyon, 2 million so'mli kvadrat metr darvozalarimiz ham materiali o'sha 1 million 300 milyon, 1 million 400 milyon bilan bitta bo'ladi. Uningki nima qilib qimmatlab ketadi desangiz, mana ustiga elementli gullar qo'yiladi. Bu elementli gullar narxi qimmatroq bo'lgani uchun kvadrat narxi ko'tarilib ketib qoladi. Siz o'zingiz mana obunachilarimizga anchadan beri xizmat qilasiz. Tavsiya qiladiganingiz qanaqa aka? Nech puldan nech pulgacha puli bo'lsa, qanaqasini qilib bera olasiz? Shuni ham bitta aytib qo'ying. Yo'q, endi nima desa bo'ladi? Hamma narsa avvalambor puliga yarasha bo'ladi. Endi bitta bizni ishda emas, har qanaqa ishda ham. Endi men arzonroq narsani tavsiya qila olmayman, sababi bizdan olayotgan odamlar manuncha garantiya berasizmi yo qancha garantiya berasiz deb bizdan so'rab oladi. O'shaning uchun imkoniyat darajasida oddiyroq fason i choklari kamroq fason i materiali qalin fasonni tanlashsa, xudo xolasi xizmatiga ham garantiya bera olasiz. Do'stlar, men demoqchi bo'lganim, ko'pchilik hali arzonga uchadi-yu, 1-2 so'mdan qochmasdan akar 1 millik bolachaqizga xizmat qiladigan darvoza olyapsizmi akar, mazza qilib ishlatadigan darvoza olishlar tavsiya qilaman jiga. Shuning uchun akalarimiz Namanganlik qo'yuvchi ustalarimiz Namangandan do'stlar, o'zingiz bilasizlar, temirda akar u yoqdan kirib bu yoqdan chiqib ketadi Namanganlik ustalar, buni butun O'zbekiston biladi. Akalarimizni tavsiya qilaman, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasiz do'stlar. Kvadrat metr, kvadrat metr deb ko'pchilik akar, masalan, tushunganlar ham bor, to'g'ri, tushunmaganlar ham bor, ashlar haqida bitta ma'lumot bersan do'stlar. Masalan, siz darvozangiz do'stlar, eniga 3 bo'lsa, bo'yiga 4 bo'lsa kerak, 12 kvadrat metr bo'ladi. To'g'rimi aka? To'g'ri, 12 kvadrat. Xuddi shunaqa keladi. Masalan, eniga 5 metr bo'lib, bo'yiga 6 metr bo'lsa do'stlar, u 30 kvadrat metr bo'ladi. Demoqchi bo'lgani, endi bilganlarga, bilmaganlarga nimasi emas bu do'stlar, ma'lumot o'rnida aytib qo'yibman xolos. Shuning uchun bemalol mana Muhdin akamiz anchadan beri akalar birovda aldamaydi, ishlar xudo xolosa chotki. Kerak bo'lsa obunachilar telefon qilib o'rnatib, gap yo'qda minnatdorchilik bildirib, shaxsan o'zimga ham murojaat qilyapti. Shuning uchun aka telefon qilaverasizlar. Telegram bor, WhatsApp bor, Primoy chiqib qo'yasizlar. Butun O'zbekistondan olamiz. Qo'shni davlatlar? Qirg'iziston, Tojikiston, qo'shni davlatlarga ham xudo xolasi dastavkalarimiz bor. Kelishilgan holatda do'stlar, uni ham maslahat qilib yetkazib beramiz do'stlar. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Nima deysiz endi aka obunachilarga oxiri? Obunachilarga nima ham deymiz? Hammaga Alloh sabr bersin. Ro'zalarni yaxshi o'tkazaveringlar. Kelayotgan hayit arafasi ham hammamizga muborak bo'lsin. Agar Mahmudjon kanalidan deyishni unutmanglar, siz ketganlari bor. Do'stlarga, yorug' birodarlarga, oshnog'aylarga hammalarga jo'natib qo'yinglar. Endi sezon boshlanyapti, qurilish boshlanyapti. Shuning uchun asqotadigan video aka. Foydali bo'ldi videomiz. Bitta-bitta klass bosib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lardim aka. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar.